mukofot nima o'zi? Mukofot bu insonni qadrga yetish. Siz azizlarni ko'p millatli xalqimizni bugungi ulug' ayyom bilan chin qalbimdan tabriklab, barchangizga o'zimni yuksak hurmatim, ezgu tilaklarim izhor etishdan baxtiyorman. Mukofotlanganlar bu hozirgi jamiyatimizda eng yuqori darajadagi fidoilari sizlar. Biz qabul qilgan hamma qarorlarimiz albatta bajariladi. Nimaga? Bilasizlarmi, imkoniyatimiz paydo bo'lyapti. O'zlaring ko'rib turishlar, qanday qiyin bo'lmasin, iqtisodiyotimiz barqaror rivojlanyapti. 7 yilda nimani erishgan bo'lsak, faqat olijanob xalqimizning mashaqqatli mehnati bilan. Har birlaring, men yuragimdan aytmoqchiman, qahramonsizlar. İnsan kadri yüksek olan cahide baraka bulur.